Hamma bilgan Vitek oldingi yil boru 100 dollar bo'lib ketdi narxi. O'zi narxi arzon bo'lgan. Okalarimiz hozir yana ham arzon narx qilishdi. 217 ming so'mdan berishadi, lekin soni cheklangan. Ulgurib qolinglar. Kimga qiziq bo'lsa, bu anu devorga ilinadigan variantdi. Bu konditsionerga o'xshab muzlatmaydi. Faqat pech bo'lib isitib beradi. Ko'rasizlar, yonida knopkalari bor, elektronli. I devorga ilib qo'yasizlar. 6 oy garantiyasi bor. Pastdagi nomerlarga telefon qilib aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Xohlasa, buni ham O'zbekiston bo'yicha dastavka qilib beriladi.